Xullas, do'stlar, ayda turuvdim, bir yaxshi ochib qo'yuvdim. Maqa ke dedi. Ona chiqaq. Kelyatib turib, maytdan burilyatib turib, mana ochiq qolib ketgan ekan bunday bo'lib. Ha, burilganda bu maqa boradi-yu. Maqa borib turib, mana filtrni mayrini teshib qo'yibdi-da. Ko'ryaptimi? Teshib qo'ydi. Mana shuncha joy salarga bo'ldi. E'tiborli bo'linglar akalar, Shimits pritsep taqadiganlar. Mana ochiq qolib ketsa, filtrni urib bergan, filtr teshib bergan. Shunaqa joylarda e'tiborli bo'linglar. Menda bo'ldi, sizlarda bo'lmasin, foydali bo'lishi uchun shu videoni qo'yibman. Xullas, hozir mana filtrni yechish kerak-da. Qanday yechamiz? Qo'l bilan yecha olmaymiz, filtr kuluchi yo'q. Mana remen bilan yechamiz. Remenni qadab turib, hozir lifehack bitta ko'rsataman. Ashini teshigini mana skotch bilan yamamoqchiman. Nima deysizlar, shopur akalar, uplasa bo'ladimi? Shu teshigiga biror narsani tiqib turib, rezinkani biror narsani kemon bilan yamab servisgacha yetib olmoqchiman. Fikringizni kommentariyada qoldiringlar. Ha, hammani boshida bo'lishi mumkin, chunki bu nima desa bo'ladi? Рабочий moment. Yurdida tayyor ochib qo'ydim. Mana alyuminlarni soldimda yurib yoribman. Men mana uni yopmayapman. Doim bitta joyda tushirgandan keyin ochib to'xtab yurilmaydi. Buni doim joyiga qo'yardim. Xullas, tinch bo'linglar.